Assalomu alaykum sport muxlislari, sport ixlosmandlari. Sport olam kanalimizga xush kelibsizlar. Targa Serbiyada bo'lib o'tayotgan jahon chempionatining yangiliklarini ulashishda davom etamiz. Do'stlar, hamyurtimiz Shahram G'iyosovning jang vaqti ma'lum bo'ldi. Videolarimizni maksimal darajada tarqalish uchun o'z laykingizni ayamaysiz degan umiddaman. Shahram G'iyosov Braziliyada o'tkazilgan Rio 2016 Olimpiadasi kumush medal sovrindori, 2017 yilda jahon chempioni va xuddi shu yilda Osiyo chempioni bo'lgan. O'zbekiston iftixori 2017 yilda Osiyoning eng yaxshi bokschisi sovrindori bo'lgan. Shahram G'iyosov yurtimiz boks muxlislari va xalqimizning yuragidan chuqur o'rin egallagan. Bokschimiz ertaga Toshkent vaqti bilan soat 23:00 da qozog'istonlik bokschi Aslanbek Shimbergenovga qarshi ringga ko'tariladi. Ushbu jang oqshomini UzReport telekanali orqali to'g'ridan-to'g'ri prямой efirda ko'rishingiz mumkin. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Agarda siz kanalimiz mehmoni bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like, podpisatsiya tugmachalarini bosib qo'ying. Videolarimizni podelitsiya qilib do'stlaringizga ham jo'nating, toki videolarimiz boks muxlislariga yetib borsin. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz, keyingi videolarimizda ko'rishguncha.